Avtohalokatlar oqibatida dunyodan bevaqt ko'z yumganlar statistikasi ba'zi keng tarqalgan kasalliklar keltirgan talofatlarga qaraganda son jihatdan yuqori ekanligi ma'lum. Ammo bu raqamlar tezlik ishqibozlarini hushyorlikka chorlamaydi. Shu bois ichki ishlar xodimlari bu kabi holatlarga qarshi ta'sirchan choralar qo'llashga majbur bo'lmoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyatni barcha tumanlari bo'ylab yo'l transport hodisasiga uchragan transport vositalari ishtirokida avtokarvon yurgizildi. Shuningdek, aholiga ushbu transport vositalari ishtirokida sodir bo'lgan ayanchli hodisalar haqida batafsil ma'lumotlar berish orqali haydovchilarni hushyorligi oshirildi. Tasvirlardagi yaroqsiz holga kelib qolgan avtomashinalar haydovchi va yo'lovchilarning ayanchli qismatiga sabab bo'lgan avtohalokat ishtirokchilaridir. Yo'l harakati qoidalariga rioya etmaslik qay oqibatlarga olib kelishi borasida muntazam tarzda targ'ibot tadbirlari o'tkazib borilishiga qaramay, afsuski qoidalarga amal qilmaslikni va tezlikni xush ko'ruvchi haydovchilar soni kamaygani yo'q. Bu esa avtomashinalarning shu ko'rinishga kelishiga, insonlarning esa halok bo'lishlariga sabab bo'lmoqda. Ushbu transportlar ham bir vaqtlar egasining uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilishda ko'makchi bo'lgan, biroq uning boshqaruvidagi xatolar yaxshilik bilan yakun topmagan. Xodimlar tomonidan targ'ibotga yig'ilgan aholiga avtomashinalar ishtirokida yuzaga kelgan avtohalokatlar haqida batafsil ma'lumotlar berilib, yo'llarda harakatlangan vaqtda belgilangan qoidalardan chetga chiqmaslik, tajriba yetarli bo'lmasa uzoq yo'lga otlanmaslik, spirtli ichimlik ta'sirida yoki charchoq holatida rul boshqaruviga aslo o'tirmaslik talab etildi. Pop, Chust, To'raqo'rg'on, Mingbuloq, Qosonsoy tumanlari bo'ylab harakatlangan avtokarvon o'z yurishini qolgan tumanlarda ham davom ettirmoqda. Avtokarvon targ'iboti doirasida xodimlar harakat ishtirokchilarga yo'l qoidalarini eslatib turuvchi bukletlar ham tarqatishdi. Shuningdek, gavjum maskanlardagi elektron tablolar va reklama peshtaxtalariga ta'sirli ahamiyatga ega targ'ibot plakatlari hamda maxsus roliklar joylashtirildi. Bundan ko'zlangan maqsad viloyat hududida yo'l harakati qoidasiga rioya etuvchi hushyor haydovchilar sonini oshirib, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ayanchli halokatlarni oldini olishdir.